Agar banda mana sahih hadislarda keladi, 4 marta aytsa, hadisda shunaqa deyilgan. Ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob desa, Alloh labbay bandam deydi. 4 marta aytasiz, so'rovga siqqanicha. So'raysiz, to'xtab qoladi. Tilingiz tugab qoladi, so'raydigan narsa. Yo izdan chiqib qoladi, yo tilingizga kelmay qoladi. Shunday qilib turavering. Chunki gapirishingiz shart emas. Alloh taolo nimani o'ylayotganingizni ham biladi. Nimani so'ramoqchi bo'lganingizni ham biladi. Ertaga nimani so'rashligingizni ham biladi. Faqat Robbingiz yaqin ekanligini his qiling.